25 iyun kuni Rossiyaning Kurgan viloyat prokuraturasi O'zbekiston fuqarolari bo'lgan 22 yoshli erkak va 35 yoshli ayolga jinoiy ayblov e'lon qildi. Bu ma'lumotni ozodlikka tasdiqlab bergan viloyat prokuraturasi rasmiysi Oksana Shvetkina o'zbek muhojirlari Rossiya-Qozog'iston chegarasini otda kesib o'tganini bildirdi. Согласно обвинительного заключения, у нас 25 вот июня. Ayblov xulosasiga ko'ra, 25 iyun kuni o'zbekistonliklarga nisbatan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 322-moddasi, ya'ni bir guruh shaxslar tomonidan Rossiya davlat chegarasini noqonuniy kesib o'tishda prokuratura ayblovi e'lon qilindi. Ular Pituxovo tumanida ikkita otda ketayotganda chegarachilar tomonidan ushlandi, dedi prokuratura vakilasi. Kurgan viloyat prokuraturasi oldinroq deportatsiya qilingan aniqlangan chegarabuzar o'zbekistonlik erkak va ayol 6 yilgacha qamoq jazosiga tortilishi mumkinligini ma'lum qildi. Rossiya Federal Xavfsizlik Xizmatining chegara boshqarmasi xabariga ko'ra, 2015 yilda Rossiya chegarasini buzib kirishga urinayotgan xorij fuqarolari soni keskin oshib ketgan. Ularning asosiy qismini Rossiya migratsiya qonunchiligini buzgani uchun muayyan muddatga kirishi cheklangan, xususan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari tashkil etmoqda. Shu yilning 22 fevralga o'tar kechasi Tyumen viloyatining Qozon tumanidagi Qozon chegara nazorat punktini chang'ida aylanib o'tayotgan 31 yoshli Baxtiyor Ochilov to'xtatildi. Tyumen viloyat Qozon tumani prokuraturasida Baxtiyor Ochilov ishini tergov qilgan Nikolay Xrushchikov ozodlik bilan suhbatda. O'zbek migranti chegarada chang'ida sayr qilib yurgani uchun 2 yillik qamoq jazosi va muayyan miqdorda pul jarimasiga tortilganini bildirdi. Почему? Ну, насколько я понимаю, ну, дело уже в суде рассмотрено. Уже приговор вынесен. Ochilov ishimi, uning ishi allaqachon 22 iyun kuni sudda ko'rib chiqildi, hukm chiqarildi. Aytishim kerakki, bunday ishlar soni juda ko'payib bormoqda. Ularning deyarli hammasi deportatsiya qilingan migrantlar, dedi prokuratura xodimi Nikolay Xrushchikov. Shu yilning 12 aprelda Zauraliya temir yo'l nazorat punktida chegarani poyezdning ko'mir yuklangan vagonida ko'mir orasiga joy qilib o'tayotgan 3 o'zbek muhojiri aniqlandi va javobgarlikka tortildi. Bundan 2 kun oldin esa Pituxovo chegara punktidan o'tib borayotgan avtobusning ehtiyot qismlari saqlanadigan sandig'ida 4 nafar O'zbekiston Respublikasi fuqarosi Moskvaga sayohat qilayotganda topildi. 2013 yilning 2 dekabrida Omsk viloyatining Qozog'iston bilan chegaradosh hududida aylanma yo'llar bilan yelkasiga 5 yashar bolasini opichib olgan 37 yoshli o'zbek ayoli ushlangan edi. Rossiya FSBsi xabarga ko'ra, 2015 yilning 1 choragida bu ikki viloyatning o'zida 1,5 ming chegara buzar migrant ushlangan. Ozodlik 2016 yilgacha deportatsiya qilingan va noilojlikdan Qozoq chegarasini buzib o'tishga urinib ko'rgan samarqandlik ayolni suhbatga tortdi. O'zini Yulduz deb tanishtirgan 36 yoshli bu ayol oxirgi daqiqada Qozog'iston chegarasidan Rossiyaga o'tmaslikka qaror qilganini aytib berdi. 3 oydan keyin qaytib kelganimda shunaqa vaqt bo'ldi. 2016-yildagi sababini ko'rsatmoq. Men holigacha ishda bo'lmayman. Qiyin ahvol. Hozir mening o'g'lim kasal, qizim to'y qilishim kerak. Dedi Yulduz. Muhojir ayol odamlarning maslahatiga ko'nib Qozoq-Rus chegarasiga borib kelganini ham so'zladi. O'tmoqchi bo'lib borganman, lekin bitta o'zimligim uchun qo'rqib qaytdim. Qozog'istonda anaqalar provodnik o'tkazdi. Aktyubinsk bilan Uralsk degan joy bor-ku, ana shuni arasida Rossiyadan o'tasiz. Qozog'istonda chirg'ida uradi, lekin Rossiyani tamoyinchi kirmaydi. Shu Rossiyaga Rossiyani nimasidan bir 3 soat poyezd yuradi. Ana shuga poyezd to'xtagan vaqtda o'sha yerda odamlar o'zini otib yuboradida Rossiyaga kirib ketadi. Qarachi, bitta odam shu provodnikka olib boradi, provodnik sizni tushiradi, tushganingizdan keyin bir 100 metr chiqqaningizda o'zi trassa bor. O'sha trassaga bitta shofir qarab turadi, o'sha poyezd bilan birga yurib boraveradida mashin yugurib borib mashinaga minadi. Haftalab oylab kutayekan o'sha Qozog'istonga. Ular mana u bo'lib ketdi, 1,5 ming dollar shuncha ketdi, dedi Yulduz. Suhbat davomida uning Rossiyaga kirishga qo'yilgan taqiq muddati yakunlanishini intizorlik bilan kutayotgani, yo'l ochilsa o'sha kuniyoq Rossiyaga kirib borishini bildirdi. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi,